Shohjahon Ergashev havaskor boksda Shahram G'iyosovni yengganman. Rossiyaning Leningrad viloyatida buqa 55 yoshli o'zbekistonlik cho'ponni toptab tashladi. Ollaring mana litsenziyamni mazza qillaring. Jahongir Otajonovning litsenziyasi O'zbekkonsert tomonidan tugatildi. Shavkat Mirziyoyev Ozarbayjonga yetib bordi. To'xtash mumkin bo'lmagan joyda qoldirilgan avtomobillar majburiy evakuatsiya qilinadi. Mebundurgan mahsulotlarni sotuvga qo'ydi. Reklama uchun uzr so'rab qolamiz. Ekranlarda murojaat uchun keltirilgan raqamlar asnosida sof savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Gijjaga qarshi kurashmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oqdovlarni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, shu o'rinda semirmoqchi yoki yozmoqchi, muskullaringizni chiroyli qomatga ega bo'lishni xohlasangiz, agarda sizda urologik muammolar yuzaga kelgan bo'lsa, yoki da bo'lmasam 100% ishonchli soch soqol o'stirish vositasini izlayotgan bo'lsangiz, sof savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Ekranlarda chiqib turgan murojaat uchun taqdim etilgan raqamlarga hoziroq aloqaga chiqing. Shohjahon Ergashev havaskor boksda Shahram G'iyosovni yengganman. Bokschi Shohjahon Ergashev Daryo internet nashri uchun eksklyuziv intervyu berdi. Intervyuni jurnalist Feruz Muhammad tashkillashtirdi. Suhbat davomida Shohjahon Ergashev hamkasbi Shahram G'iyosov bilan o'rtasida ziddiyat yo'qligi, uni hurmat qilishi, jang kuni ma'lum bo'lgan taqdirda jangga tayyorligi haqida gapirdi. Bokschi Shahram G'iyosov avvalroq Daryo'ga bergan intervyusida 300 million dollar berishsa nega urushmaymiz, urushamiz. Bizning jangimiz hech qachon avvaldan kelishilgan bo'lmaydi. Agar jang bo'lsa, haqqoniy jang bo'ladi mazmundagi fikrlarni aytib o'tgan edi. Shahram dunyoda o'zining o'rniga ega bo'lgan bokschi, Olimpiadada O'zbekiston bayrog'ini ko'targan, prezidentimizning qo'lidan sovg'a olgan, xalq e'tiborida hurmati bor, vatanning bayrog'ini yelkasiga tashlab AQShda boks tushib yuribdi. U bola bilan qanday ziddiyatim bo'lishi mumkin? Havaskor boksda Shahram G'iyosovni yengganman, ammo unda yengdi degani 5-6 yil oldin yengdi degani, bugun ham uni yengadi degani emas, balki yengarman, balki yutqizarman. Agar daraxt shoxini ustida bir qush turgan bo'lsa, u daraxtning shoxiga emas, o'zining qanotlariga ishonib turibdi. Men ham o'zimning kuchimga ishonib gapiryapman. Xohlagan vaqtda urushaman, kimligining farqi yo'q. Alloh kuch-quvvat berib, tanu jonim sog' bo'lsa bo'ldi. Bir boshdan hammasi bilan urushaman. Odamlar kutyaptimi shu jangni? Xo'p, kutsin, bir kuni bo'ladi. Hamma narsaning o'z vaqti-soati bor. Balki umuman birga jang qilmasmiz. Menga qolsa, jang qilmaganimiz ma'qul. Chunki ikkalamizning ham maqsadimiz bitta, ya'ni vatan bayrog'ini ko'tarish degan Shohjahon. Rossiyaning Leningrad viloyatida buqa 55 yoshli O'zbekiston cho'ponini toptab tashladi. Rossiyaning Leningrad viloyati Viborg tumanida buqa O'zbekistonlik cho'ponini toptab tashladi. Voqea 13-oktyabr kuni sodir bo'lgan. Yaylovga olib chiqilgan buqa cho'ponga tashlanib, shoxiga ilib olgan va uloqtirib yuborgan. U olgan jarohatlari oqibatida voqea joyida halok bo'ldi. 55 yoshli migrant 2018 yil 1 dekabrda Rossiyaga kelgan. 2019 yil may oyidan boshlab esa mahalliy tadbirkor ayolning chorvasiga qaragan. To'xtash mumkin bo'lmagan joyda qoldirilgan avtomobillar majburiy evakuatsiya qilinadi. Endilikda to'xtash mumkin bo'lmagan joylarda qoldirilgan avtomobillar evakuator yordamida yo'ldan olib tashlanadi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining joriy yil 9-apreldagi yo'l harakati qoidalariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qaroriga asosan amaldagi yo'l harakati qoidalariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilgan edi. Ushbu kiritilgan o'zgartirish va qo'shimchalarga ko'ra 721 raqamli qo'shimcha axborot belgisi Toshkent ko'chalarida o'rnatilgan mazkur belgi to'xtash mumkin bo'lmagan belgilari ta'sir ostida qoldirilgan avtomobillar majburiy evakuatsiya qilinishini anglatadi. Taqiq belgilari ta'sir ostida agar transport vositasining haydovchisi bo'lmasa va to'xtash yoki to'xtab turish qoidalarining buzilishi yo'l harakati ishtirokchilarining harakatlanishiga xalaqit bersa, O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 291 moddasiga ko'ra transport vositasi ushlab turilishi uchun evakuatorda majburiy evakuatsiya qilinadi. Ollaring mana litsenziyamni mazza qillaring. Jahongir Otajonovning litsenziyasi O'zbekkonsert tomonidan tugatildi.
O'zbek Kanser davlat muassasasi tomonidan 14-oktyabrdan e'tiboran Jahongir Otajonovning litsenziyasi tugatildi. O'zbek Kanser Jahongir Otajonovning litsenziyasi tugatilishini quyidagi sabablar bilan izohlaydi. Keyingi paytlarda ayrim san'atkorlar o'z boshimchalik bilan ish tutib kelayotgani sabab ularning yurish-turishi, kiyinish madaniyati, so'zlashuvi, ya'ni muomala madaniyatida milliy o'zligimizga yod bo'lgan holatlar yaqqol ko'zga tashlanib qolmoqda. Xonandalarda xulq-odobi birlamchi bo'lmas ekan, har qanday iste'dod va mahoratli ijro ham ikkinchi darajali bo'lib qolaveradi. Chunki xonandalar xalq nazaridagi inson bo'lganligi bois, ularga ayniqsa yoshlar yergachada andoza oladi. Ularning har bir xatti-harakati el nazarda bo'ladi. So'nggi vaqtlarda Jahongir Otajonov ana shunday mas'uliyatni biroz unutib qo'ydi desak xato bo'lmaydi. Joriy yilning may oyi, ya'ni muborak Ramazon oyida ijtimoiy tarmoqlarda xonanda Jahongir Otajonov tomonidan san'atkor odobiga, milliy urf-odatlarimiz va odob-axloq qoidalariga to'g'ri kelmaydigan nomunosib harakatlar kuzatilgandi. Bu shunchaki o'zini ko'z-ko'z qilish maqsaddami yoki boshqa maqsaddami, baribir ijtimoiy tarmoqlardagi bunday ko'rinish yoshlar orasida, jamoatchilik o'rtasida san'at ahli to'g'risida salbiy fikr uyg'otmasdan qolmagan edi, deyiladi O'zbek konsert saytida. Shunga qaramasdan xonanda Jahongir Otajonov jamoatchilik e'tirozidan to'g'ri xulosa chiqarish o'rniga ijtimoiy tarmoq orqali chiqish qilib, "Ollaring mana litsenziyamni mazza qillaring. Agar shu bilan madaniyatli bo'lsalaring, men xursand bo'laman. Xalq madaniyatli bo'lib ketib qolsa shu bilan" qabilida turli fikrlar bildirdi. Xonandaning ushbu chiqishi ijtimoiy tarmoq orqali yoshlar orasida va jamoatchilik o'rtasida salbiy fikr uyg'otmasdan qolmadi. Xonanda o'zining ma'naviy qadriyatlarimizga mutlaqo yod bo'lgan bu kabi nomunosib harakatlar orqali muassasa bilan tuzilgan litsenziya bitimi talab shartlarini muntazam ravishda buzib kelmoqda. Yuqoridagilarni inobatga olib, litsenziya Jahongir Otajonov bilan tuzilgan litsenziya bitimida mavjud talablar va shartlar muntazam ravishda buzilganligini inobatga olib, faoliyatning ayrim turlarini litsenziyalash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining 23-chi moddasi hamda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2015 yil 9 dekabrdagi 354 son qarorining 1 lavhasi bilan tasdiqlangan nizomning 37 bandiga asoslanib, Otajonov Jahongir Saparbayevich nomiga konsert tomosha faoliyatini amalga oshirish huquqi uchun berilgan AA seriyali 74-22 son litsenziyaning amal qilishi 2019 yil 14 oktyabr kunidan tugatiladi. Shu o'rinda O'zbek konsert Jahongir Otajonovga konsert tomosha, to'y, yubiley va boshqa tantanalarda litsenziyasiz faoliyat ko'rsatish qonunchilikka asosan javobgarlikka tortilishini eslatib o'tgan. Shu bilan bir qatorda barcha san'at ahlini ijtimoiy tarmoqlarda san'atkor odobiga zid turli xil bema'ni so'zlarni tarqatmaslik, jamoatchilik o'rtasida san'atkorlarga nisbatan noo'rin munosabat shakllantirilishiga yo'l qo'ymasliklari borasida ogohlantiramiz, deyiladi O'zbek konsert xabarida. Majburiy ijro byurosi undirilgan 560 million so'mlik mahsulotni sotuvga qo'ydi. Majburiy ijro byurosi davlat hisobiga o'tkazilgan 560 million so'mlik mahsulotlarni sotuv yarmarkasiga qo'ydi. Bir kunda 42 million so'mlik mahsulot sotilgan. 12 oktyabr kuni majburiy ijro byurosi Toshkent shahar boshqarmasi tomonidan hududiy ish yurituvidagi ijro hujjatlari asosida davlat daromadiga o'tkazilgan mol-mulklar va tovar moddiy boyliklarni realizatsiya qilish uchun Farhod dehqon bozor hududida savdo yarmarkalari tashkil etildi. 42 million so'mlik mahsulot sotildi. Savdo yarmarkasida jami 560 million so'mdan ortiq mol-mulklar savdoga qo'yildi. Shundan fuqarolarimiz tomonidan 42 million so'mlik mahsulotlar xarid qilingan. Shavkat Mirziyoyev Ozarbayjonga yetib bordi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashining 7-chi sammit tadbirlarida ishtirok etish uchun 14 oktyabr kuni Ozarbayjon poytaxti Baku shahriga jo'nab ketgani haqida xabar berilgan edi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Baku shahriga yetib keldi. Oliy martabali mehmonni Ozarbayjon bosh vazirining birinchi o'rinbosari Yoqub Ayubov, Tashqi ishlar vazirligi rahbariyati va boshqa rasmiy shaxslar kutib oldi. Sammitning asosiy tadbirlari 15 oktyabrga mo'ljallangan. Tashrif doirasida Shavkat Mirziyoyev qator ikki tomonlama uchrashuvlar o'tkazadi.